8-oyning 24 shanba, ma o'rindoq 3 tal qapti. 40 ko'ydan. Ma langfangji 3 tal simliq, ishlatmagan nima, kontrabans yo'q. 150 ko'y pilaydi bir ishlatsangiz bo'ldi, ostidan pilaydi. Manglik ko'y. Rashuvchilar cho'ng'va 50 litr 150 ko'y, kichigi 40 litr 100 ko'y. Ma langsang bugun akatsangiz 700 ko'y. A, ko'sta sapalarni. Sapa, sapa 3 metr 40, o'ng taraf, so'l tarafqa. 10 tay qoldi, 50 talday sapa edi bu. 350 ko'y, ma joza 50 ko'y, ma o'rindiqlar 40 ko'y. Miyada xogo qilim bo'lgan, shoka qilim bo'lgan, manda o'choqlar bor. Hammasi to'liq apirib toksib ishlasangiz bo'ldi, jozon tepaga qo'yib 30 ko'ydan. Shu ichi 3 tal simliq, shu ichi 200 ko'y. Mavi to'yliq o'choq, 2 tal simliq nima bu? Kavobdan. Kavobdan 300 ko'y, mavi o'ylik gaz o'choq 50 ko'y, jorovchi 100 ko'y, va 50 ko'y, cho'yanchi 100 ko'y, va o'choqlar bugun akasangiz 200 ko'ydan, mavi yangi mavi 400 ko'y, mala 200 ko'y, mavi zanqog'in 100 ko'y, ma 1,5 metrlik ambal langsang bir bu 800 ko'y. O'rnimiz Turfan shahrida Shixonliq qon punktining keyinda. Anandan keyin ma sapalanma bugun akitolma deydigan odamlar bo'lsa ayrim gaqsanglar arzon beryapmiz 1 metr 80lik. Bugun oqshom bir mashina mol keldi, shunga o'rin bekorlash bilan arzon chiqib men o'rin bekor qilsam bo'lmaydi.